Xo'p, gamer kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoroligimizda sizlar bilan yana PUBG Mobile o'yinidan mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. O'tgan safargi videoda aktivni bomba qilsizlar, qarib 300 prosmotr bo'libdi. Bugungi videoda yana PUBG Mobile lobby bo'ladi. Ajoyib lobby bo'ldi, ya'ni ajoyib o'yin. Marhamat, tomosha qilamiz.
خوش دستم من حساب یگرما اوچو ترد عجایب این بله همه گرخمند.